Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki her bir likulli nabiyyin havari ve inne havariyye az-Zubayru ve ibn ammati dediler. Ammalarının oğlu bugün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ammalarının oğulları bugün az-Zubayru ibn Avvam. Her bir peygamberinin fidayişleri buladı. Benim fidayiyim, fidayi kişim Zubayr degen ekenler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Handaq kunida mana Handaq bilamizki İslomni yo'qotib tashlashlik uchun maqsadida kofirlar hammasi jamlangan kun. Kofirlar juda ko'p marta tarixda İslomni yo'qotishlik uchun jamlanishgan. Qiyomatgacha jamlanaveradi. İslomni Alloh abadiy qoldiradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlarni Handaq kuni chaqirdilar. Zubayr labbay dedilar. Kim Rasulunun hizmetine gelirler de neyin dediler. Yine takırdılar. Zubayr ibn al-Avvam özleri cevap kıldı. Yine takırdılar başkalar koşlandı. Zubayr ibn al-Avvam labbeydi. Yine tuttular. Şimdi dediler ki her bir peygamberinin fidayisi böyledi. Yine fidayi için Zubayr dediler. Nihayet derecede ağır haletidir buradırlar. Fidayi için ağır halette bilmedi. Her bir meslek dünya karış asasıya kuruladı. Olamdaki hak yollar, nohak yollar, anıgrak kılıp etkenimizde olamdaki hak yol ve nohak yollar. Çünkü hak bitti buladı. Her bir meslek dünya karış asasıya kuruladı. Şu dünya karıştan meslek gelip çıkadı. Mesela dünya karış ne mi? Dünya karış insanın kalbinde mahkem turulcu bir suallar var ki bu rubarudaki dünya alem ne mi? Kendi vücutta kelgen ve bundaki insanların çıkan oranı nima? Qanday o'rinni tutadi? Bu yerdagi mavjudot bilan, jonli mavjudot bilan, bu jonsiz mavjudot va inson o'rtasidagi aloqa nima? Mana bu savollar modomiki inson majnunlar, ya'ni aqlsizlar olamiga o'tmagan bo'lsa, bu savol uning qalbida mahkam turib oladi. Va bu savolga javobni insondan talab qiladi. Mana shu savollarga dunyodagi hamma maslak turlicha javob bergan. Ba'zi maslaklarning javobini nahotki shu narsani ham javobni inson tasdiqlashligi mumkinmi deb hayron qoladi. Lekin shunday bo'lsa ham shunchalik tasdiqlashligi mumkinmi deb hayron qoladigan bo'lsa ham tasdiqlangan odamlar tarafidan agarki hech bir inson tasdiqlashligi mumkin bo'lmaydigan darajada bo'lsa. Masalan, olamni o'z-o'zidan bo'ldi degan falsafa hech tasdiqlanishligi mumkin emas edi. Modomiki inson aqlli holatda turadigan bo'lsa, aql ne'matidan bir ozgina bo'lsa ham ulushi bo'lsa, bu falsafani tasdiqlashligi mumkin emas edi. Lekin shu narsani tasdiqlab, shu narsa haqida odamlarga bu dars qilib uzoq vaqtlar o'qitilindi. Olamni o'z-o'zidan bo'ldi degan narsani hech bir inson tasdiqlashligi mumkin emas edi. Chunki biror bir insonning o'zini hayotida bir narsani o'z-o'zidan bo'ldi desa, shu falsafani tasdiqlab yurgan odamlar hech bir narsani o'z-o'zidan bo'lganligini tasdiqlamaydigan kishilardir. Masalan, biror bir joyda oddiy bir tuproqdan bo'lgan bir balandlik paydo bo'lib qolgan bo'lsa, shu narsani kim qildi deb savol qilinsa, o'z-o'zidan bo'lib qolgan deyilsa, hech kim bu narsani aqlli kishi bu gapni aytmaydi deb. Mabodo biror bir jinoyat sodir bo'lgan bo'lsa, biror bir kishi qatl qilingan bo'lsa,
uning jasadi bir yerda yotgan bo'lsa, bu narsani kim qildi degan savolga o'z-o'zidan bo'lib qoldi desa, biror kishi bu narsani tasdiqlamagan. Ammo shunchalik olamni, murakkab olamni o'z-o'zidan bo'lib qoldi degan falsafa odamlar tasdiqlash degan shu narsa. Shu haqda unvonlar olgan. Bo'lib ham ilmiy unvonlar olgan. Lekin inson ichidagi Alloh subhanahu va taolo yaratgan fitrat doim uni bu narsani tasdiqlamaslikka undaydi. Qandaydir bir ilohiy kuch borligini qalb tasdiqlab turadi. Umrbod bir iymon haqida biror bir masalani eshitmagan kishilarning qalbi ham. Shu dunyo qarash nihoyat darajada insonga bir zarurdir. Islom o'ziga xos bir dunyo qarash insonlarga berdiki, bu dunyo qarash qiyomatgacha o'zgarmaydigan dunyo qarash. Va shu dunyo qarashi asosida o'zining maslakini kitob va sunnatda e'lon qildi. Alloh subhanahu va taolo bu olamni yaratdi. Bu yaratgan olamdagi tamomiy mavjudotning o'zining xalifasi inson uchun yaratdi. Allazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Yer yuzidagi hamma narsani sizlar uchun yaratdi deydi Alloh taolo. Va sahhara lakum ma fil ardi jami'a. Ya'ni yer yuzidagi narsalarni hammasini sizlarga bo'ysundirdi. Alloh subhanahu va taolo insonni o'zini xalifasi qilib ulug' mukarram qildi. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ Adam evladını mükerrem kıldık deyip Allah Teala kitabı da yaz kıldı. Demek alemle Allah Subhanehu ve Teala yarattı. Alemdeki tamami mevcudatını insan için yarattı. İnsanını Allah'ın halifesi deyip İslam için deydi. Mükerrem kıldı. Ve insan Allah'ın tarafından hapşırılınken hilafet vazifesini öteşlik için yaratıldı. Bu ma'nosiz qilib yaratilgani yo'q. Xilofat vazifasi uchun o'zining o'zgarmas qiyomatgacha bo'lgan kitobini va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayon qilgan mana bu sunnat bizga katta bir boy meros bo'lib qoldi. Mana bu merosda Alloh subhanahu va taolo hamma narsani bayon qildi. Agar kimda kim Qur'oni Karimda bayon qilinmagan deb aytsa, na'udzu billoh avval o'zining kofir ekanligini bayon qilib turib shu so'zni aytsin. Qur'oni Karim har bir narsani mufassal qilib bayon qildi dedi. Qur'oni Karimda ba'zi umumiy qoidalar bilan ulamolar kitob va sunnatda bayon qilingan narsalardan istinbot qilib voqei har bir holatdagi muammoni hal qilib keldi. Va qiyomatgacha bu ulamolar toifasi yo'q bo'lmaydi va hal qilib keladi. Shuning uchun biz bu maslakdagi ko'p dunyoqarash haqida biz ba'zi darslarimizda bayon qilgan bo'ldik. Shu dunyoqarashdan kelib chiqqan har bir odamning o'zini dunyoqarashiga qarab maslak kelib chiqadi deb aytdik darsimiz avvalida. Agar insonni xalifa deb tan olingan dunyoqarash bilan Qur'oni Karimdagi hukmlarni hammasini hayotga tatbiq qilishlik kelib chiqadi. Agar insonni hozirgi vaqtda juda ko'p muammolarni kishilar hal qilmoqchi bo'lishadi. Lekin bu muammolar hal qilinmasdan qolaveradi, modomiki kitobi sunnat hayotga tatbiq qilinmasa. Nima uchun? Hayotdagi bo'layotgan buzuq, ma'naviy buzuqliklar, bular hammasi yo'q bo'lib ketmaydi hech qachon. Modomiki kitobi sunnat hayotga tatbiq qilinmasa. Chunki bu muammolar hammasi buzuq dunyoqarashdan kelib chiqqan. Insonni ajdodini maymun deyishlikdan kelib chiqqan. Inson ajdodi maymun bo'lgandan keyin unga hayotning maymuncha hayot bo'ladi.
uning hayotida ma'naviy buzuqlikdan boshqa narsa bo'lmasligi kerak. Shuning uchun bu ma'naviy buzuqliklarning yo'q bo'lishligi insonning birinchi dunyo qarashini yo'q qilmoqli kerak. Men bu yerda sizlarga bir hikoya aytib bermoqchiman sizlarga. Shu ma'noni tushuntirishlik uchun hamma bu yerda bilgan bir afsonani o'qishgan. Bu afsona shuki bir kishining işte o'g'li bo'lib, işte o'g'li kamolat yoshiga yetganda dadasi vasiyat qilib, xalq uchun, jamiyat uchun biror bir manfaatli ish qilishlikka vasiyat qilib ketadi. Vasiyat qilgandan keyin dadasi vafot qilib ketganda uchovlari jismonan quvvatga ega bo'lgan farzandlar o'zlariga bir hayotda o'rin tanlashlikka va jamiyatga zarar beruvchi narsalarni yo'qotishlikka ahd qilishadi. Kattalari odamlarning bir shaharga kelib, ularni yutib xohlaganini yeb ketayotgan ajdarni yo'qotishlik uchun otlanadi. Bittalari bo'lsa, bir xalqlarga hujum qilayotgan vahshiy, yirtqich bo'lgan arslonni o'ldirishlik uchun. Uchinchilari bo'lsa, bir xalqlarga zulm qilayotgan yalmog'izni, kampirni yo'qotishlik uchun otlanishadi. Hayr ko'proq nuqtani uchinchi farzandga ikkovlari o'zlarini ishlarida muvaffaqiyatga erishib, kalligi qisqa bilan tamomlanib, uchinchisi yalmog'iz kampirni yo'qotishlik uchun borsa, yalmog'iz kampirni buni o'zini o'ldirishlik uchun kelganligini bilgandan keyin unga bir makr qilib, xullas otingni oyog'i nechta edi bir sanating deb uni ushlamoqchi bo'lsa, bir oyog'ini yeb otingni otim oyog'i uchta edi. Ikkinchi yana bir oyog'ini yeb otingni oyog'ini bir ko'rding nechta edi desa, otim oyog'i ikkita edi. Uchinchi oyog'ini ham yeb otingni oyog'i nechta edi? Ha, otim oyog'i bitta edi. U oyog'ini ham yeb otingni oyog'i bormidi bir ko'rding desa, otim oyog'i yo'q edi. Xullas otini boshqa o'rinlarni ham yeb oting bormidi yo piyoda kelding? Otim yo'q edi piyoda kelgandim. Xullas yalmog'iz bu balaning ziyrayligini bilib, hujumga otlangandan keyin ikkala o'rtasida kurash ketganda uni bir qo'lini qirqsa, qo'li ikkita bo'lib chiqqan. Oyog'ini qirqsa, oyog'i yana ikkita bo'lib chiqqan. Ikkita qo'lini qirqsa, to'rtta bo'lib chiqqan. Yalmog'iz buning qilayotgan harakatiga kulib, battar quvvatlanib unga hujumni davom etgandan keyin bir donishmandni unga paydo bo'lib, "Ey bola, sen bu yalmog'iz bilan bunday uslubda kurashib avora bo'lma. Bu yalmog'iz seni bu kurash uslubingda kuchayib boraveradi. Buni yo'li shuki, sen bir uzoq masofadagi Kuhqof degan joyga borasan, yo'lda shunday xatarlik daryo bor, o'rmon bor va hokazo. Shu o'rmonni bosib o'tishi tog'dan o'tganingdan keyin bir daraxtning ustida bir qush bor, u daraxtga chiqib ketishingda u bor, bu bor, bu qarshiliklar hammasini bayon qilgandan keyin shu baland daraxtni tepasida bir qush bor, u qushning qalbida mana shu yalmog'izning joni turadi. Ana bu yalmog'izni, shu qushni ushlab, shu buyragini essang, yalmog'iz jon taslim qiladi. Bo'lmasam bu kurashingning ma'nosi yo'q. Sen shunga sabr qilmoqliging kerakki, avval qilayotgan harakatingning samarasi ko'rinmay turishligiga sabr qilmoqliging kerak. Ammo ko'ringanda butunlay ko'rinadi. Xullas, zirak farzand shu donishmandning aytganini qilib, shu narsani avvalgi kurashda kulib turgan yalmog'iz bu masofalardagi buyurilgan vazifalarni bajargandan keyin qushni buyragini ushlashligi bilan yalmog'iz yalinishlik o'tib, ikkinchi nima bo'lsa xizmatida bo'lishligini e'lon qilgandan keyin yalmog'izni shu buyragidagi jonini ezishligi bilan yalmog'izda tamom bo'lganligini hamma bu haqdagi afsonani o'qigan. Bu narsa shunga to'xtaladiki, birodarlar, hozirgi vaqtdagi juda ko'p muammolarni yo'qotishlikka kishilar mahallalarda va hokazo boshqa joylarda hozir shunday bo'lib ketdi, u bo'lib ketdi degan har xil fikrlarni qilinadi. Bir muammoni hal qilmoqchi bo'lsangiz, ikkita muammo paydo bo'ladi. Bu muammo yalmog'izini ikkov qo'lini qirqsak, to'rtta muammo paydo bo'ladi.
muammo bilan kurashgansangiz, muammolar dunyosiga kirib boraverasiz. Bu yalmog'iz muammo kuchayib boraveradi. Sizning kurashingizga masxara qilib kulib tomosha qilib turaveradi. Biz shuning uchun ham nima uchun bu muammo yalmog'izi kuchayib boraveradi? Olamda hayotda biror bir fasodni yo'qotishlikka harakat qilinsa, fasod kuchayib boraveradi. Buning siri dunyo qarash. Bu inson maymun, bu maymun ajdodi maymun bo'lgan degan falsafa ostida ulg'ayib qolinganligidan bu narsada hech qanday muammo o'zgarmay turaveradi, balki kuchayib boraveradi. Dunyo qarash buzuqlik natijasida mana bu muammolar ko'payib boraveradi. Shuning uchun biz avvalo shu maslakni bosib o'tishlikda muammolarning ko'piga biz sabr qilishlikka majburmiz. Dunyo qarashni islomiy dunyo qarash qilmoq kerak. Alloh subhanahu va taolo mukarram qilgan bu insonni deb biz tasavvur qilishligimiz kerak. Mana bu mukarramlik qilgan zot tarafidan kelgan dunyo qarashni o'zimizda mujassamlashtirishligimiz kerak. Mana bu dunyo qarashga ega bo'lganimizdan keyin bizning pokiza dunyo qarashimizga muvofiq maslak kelib chiqadi. Shu muammolardan ba'zilariga bir hozirgi vaqtdagi ko'p muammolarni biz islomiy dunyo qarashga ega bo'lishlikni esdan chiqarmasligimiz kerak. Shundagina bu muammo hal bo'ladi. Ota-onani xorlanishligi, ota-ona haqida hurmatlanishlik haqida kitoblar yozildi. Ota-ona haqida har xil narsalar yozildi. Hisobsiz targ'ibot vositalarida bunday eshitirishlar, bunday narsalar ko'p, lekin ota-onani xorlanishligi ko'payib boryapti. Bu qarindoshlarga muruvvat qilishlik kerak, qarindoshlarni xor tashlamanglar degan nasihatlar son sanoqsiz bo'lgan. Lekin qanchalik nasihat kuchaygan sari bu qayerdan paydo bo'lyapti bu narsa? Butun qarindoshlar bilan bo'layotgan, hozirgi holatdagi bo'layotgan ishlar tekshirilsa, ilgari umrida ko'rmagan odamga qilingan muruvvatni hali biroq o'zining tug'ishganlariga qilgani yo'q birodarlar. Undan tashqari yetimlar, miskinlar. Ilgari bolalar yetim qolgan bo'lsa, endi ota-onalar yetim qolyapti. Yetim degan narsani ham lug'atini o'zgartirishlik kerak bo'lib qoldi. Yetim degan ota-onasiz qolgan farzandidir. Ya'ni qarovsiz qolganligi uchun yetim deb ataladi. Endi bo'lsa nihoyatda ajoyib o'g'lonlari bo'lgan ota-onalar hali u farzandlar tirik. Shunday bo'lib turib ota-onalar ham yetim qolyapti. Siz bu odamni tekshirsangiz, bu odamni mutlaq farzandi yo'q. Balki bu odam bir mahallada emas, sahroda tug'ilgan bo'lsa kerak, shuningcha shu joyga kelib qolgan bo'lsa kerak deysiz. Miskinlar, ya'ni bu inson shu miskin degan narsa hech narsasi yo'q kishi. Odamlar agarki qo'llarida har qanday narsa bo'lsa ham, ma'naviy tarafdan juda ham miskin bo'lib ketdi. Qanchalik qo'lida ko'p narsasi bor bu odam bo'lsa, shunchalik ma'naviy tarafdan miskin. Xullas, qo'shnilar, Qur'oni Karim qarindosh qo'shni va hamda yon qo'shni va hamda yonida turgan sohib bularni muruvvat qilishlikka chorlaydi. Lekin qarindosh qo'shni ham o'rtada hech qanday bir yaxshilik yo'q. Qarindoshmasini endi qo'yavering ularga. Xullas, mana bu muammolar haqqini bizi islom dinimiz qanday narsalarga chorlaydi. Birinchi muammo, takror aytaman, islomiy dunyo qarash insonning qalbida bo'lmas ekan, u muammo hal bo'lmaydi. Bu haqda bo'lgan nasihatlar hammasi bekor ketaveradi. Bu haqdagi so'zlarni ba'zi bir ibodatda bo'lmagan kishilar ham eshitib, shu haqda bir gapirilsa bo'lar ekan deb qo'yadi. Lekin uni gapirilishligi foyda bo'lmaydi, birodarlar. Ibodatda bo'lishlik va asosan islomiy dunyo qarashga ega bo'lmoqligimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga Jibril alayhissalom odam suratida keldilar.
Ya'ni ashoblar bir kishi kirib kelishdilar, bir kirib keldilar, u kishini bir biz tanimaymiz va safar belgisi ham yo'q deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldlariga kelib iymonni so'radilar. İmanını bayan kıldılar. Hem neler işkentler. İslam'ını soradılar. İslam'ını bayan kıldılar. Ve hem de kıyametini kaçan buluşmayın soradılar. Hediler ki soralıcı soralıcıdan alım rahmet dediler. Kıyametini alametlerden soradılar. Kıyametini alametlerden bir neçesini bayan kıldılar da ve bittesini şerde çörü özünün facesini tuğuşluğu hem kıyametli alametlerden dediler. Yani ota onalar, onalar özünün tukkan parçantıya hizmetkar menzilette bulup kaladı dediler. Şunda ihsonni so'radilar. Ihson an ta'budalloha ka'annaka tarohu fa in lam takun tarohu fa innahu yaraka. Allohga ibodat qilmoqligingiz ko'rib turganingizdek, yo Alloh ko'rib turibdi degandek ibodat qilishligingiz dedilar. Shu munosabat bilan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in oğullardan ketkenlerden kim? Bu Cibril dediler, sizlerle dinilerini örgütçülük için kirgen dediler. Demek ihsanlı din dediler. Bana yukarıdaki iman, İslam ve kıyametini Allah'ın özüge tapşırışlık, katan buluşlukine. Ve ihsan, yani Allah'ını kurup durgendeki ibadet kılışlığını din dediler. Şunun için ihsanına bir kısa eğitip ötüp maksadımızı götürmüş. Allah subhanahu wa ta'ala ihsanlı özünü kitabıda kub yazdı. وَاَنْفِقُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلَا تُلْكُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ وَاَحْسِنُوا اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمَحْسِن۪ينَ Ebu Eyyub el-Ensari meneşe ayetini tafsir ede, ayetinin lügavi kıskaça mezmunu Allah'ın yolunda infak kılıyla. Özilerini helaketçe taşlamıyla. Ve ahsinu, yani yakşilik kılıylar, ihsan kılıylar, Allah muhsillerini yakşırada. Wallahu yuhibbul muhsinin. Sure-i Ali İmran'da iki cade kelada. Ebu Eyyubul Ensari, özilerini halakatke teslemeyler degen ayetin tefsirinde, dünyaya mail bolup, dünyanı ile tüzetip Allah'ın yolundaki cihadını, yani Allah'ın yolundaki kureşini terk kılıçlıyız degene kadar. Köp adamlar özgülerini halaketke teslemeyler degen sözünü başka tek düşünüşerdi. Halaketli şu dünyevi halaketli işerler. Allah'ın yolundaki hizmetini terkler, dünyada mail buluşluyuz sebeplik bu halakettir. Özgülerini Allah subhanehu ve teala kerti ki halaketke teslemeyler de. Demek muhsin degan kalimani Alloh subhanahu va taolo ko'p yod qildi va bularni yaxshi ko'rishligi haqida o'zining kitobida bayon qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ihsonni Allohni ko'rib turgandek ibodat qilish dedi. Ibodat nima? Islomdagi ibodatning ma'nosi nihoyatda kengdir. Namoz o'qish ibodat, zakot berish ibodat, roza tutish ibodat, haj qilish ibodat. O'zining oilasiga halol nafaqa istab harakat qilish ibodat. Jihad ibodat. Farzandlarga rahmdil bo'lish ibodat. Ularni islom odobi bilan odoblantirish ibodat. Mu'minni hurmat qilishlik ibodat. Va hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining shar'iy nikohidagi bo'lgan oilasi bilan hazillashlikni ham ibodat dedilar. Hatto o'zining jinsiy qo'shilishligini ham ibodat dedilar. Shunda bu ashablardan bittalar turib, "Ya Rasululloh, ayati ahaduna li shahratihi fayakun lahu ajrun" dedilar. Shu jinsiy holatini o'zining shahvati sababli bo'lsa ham ajr bo'ladimi deganlarda aytdilarki, shu gunoh yo'lga yursak gunoh bo'larmidi? Dedilar, "Ha, shunday bo'lsa shu gunohdan o'zini tiyganligi uchun ibodat" dedilar. Islom rahboniyat emas birodarlar. Ya'ni tarki dunyochilik emas. Ibodat hayotning buyruqlarini hammasini Allohning buyrug'iga muvofiq qilishlik ibodatdir. Har bir muboh ruxsat berilgan narsani Allohning rizosini niyat qilishlik bilan bu narsa ibodatga aylanadi. Hattoki
bir kişi uflasa, Allah'ını ibadetine bakuvvet boğalı, deyip, neşat bilen ibadet kılı, birer bir fakir muhtaçlarının hizmetlerini kılıçlığı için cismanen kuvvetli boğalı, deyip, niyet kılıngan uyku hem ibadettir. Nefesleri tasbih mezilette boğalı. Allah'ını teşkür kılıp, halal taamını yiyip, pakize taamlarını yiyişlik ibadet. Allah'ını azrak birgen, rizkiga qanoat qilib sabr qilishlik ibodatdir. Xullas, bizdan islom shuni talab qilganki, hayotdagi shariat buyurgan buyruqlarni Alloh meni ko'rib turibdi, yo Allohni ko'rib turibman degandek qilishligimizni talab qilgan. Mana bu ihson Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan eng oliy ibodatdir. Demak, inson shuni ko'z oldiga keltirishligi kerakki, hayotdagi islomni buyurgan buyruqlarni Alloh ko'rib turibdi, yo Allohni ko'rib turibman degandek e'tiqod qilmoqligi kerak. Mana bu bizdan talab qilingan narsa doim Alloh ko'rib turibdi degan fikrni doim o'yg'oq holatda qoldirishligidir. Muhtin her bir nesleden en yaksını oyan kişi yoyinki hüsün yani çıraylık amellerinin dairesine kalgen kişidir. Kabihke ötük etmegen kişinin mahsin diyemiz. Ve özünün şu kliyetten ameli de Allah turup turup degen his tuygunu daim özü de kalbi de mücessemleştirip durgen kişinin mahsin diyemiz. Allah subhanehu ve teala ko'p narsalarda o'zimizda ihson sifatini hozirga aytgan Allohni ko'rib turgandek sifatni paydo qilishlikka buyurdi. Va'budulloha va la tushriku bihi shay'a. Allohga ibodat qilinglar, Allohga hech bir narsani sharik qilmanglar. Va bil validayni ihsana. Ota-onaga ihson qilinglar. Ya'ni mu'min kishi ota-onaga doim hassos tuyg'uda turmoqligi kerak. Biz ihsonni mana hozir aytdikki, Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishligimiz degan ma'noni aytdik. Ota-onaga yaxshilik qilishlik haqida bir ozgina to'xtalib o'tamiz. Qur'oni Karimda mana bu joyda ham Taqobo robbuka alla ta'budu illa iyyah va bil validayni ihsana. Faqat Allohgagina ibodat qilishlikka Alloh buyurdi. Va ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi. Yakka Allohga ibodatga buyurib, shirkdan saqlanishlikka buyurilib turiblar, bevosita ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi Alloh taolo. Bu mana Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda keldi. Va mu'min kishini ota-onaga yaxshilik qilishlikka vasiyat qilganligini, agar shirkka buyursa, bunga itoat qilmaslikka buyurgan yo'qsagan. Mabodo ota-ona shirk buyursa, onunla itaat kılınmaydı. Meneki ikavu ibarını tekrar etmemiz ki, yetki Allah'a bulgen ibadetten kiyin, bir vasıta ata ona geçirik ilişkiliği Allah sağlığa buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Amr ibnul As'nin oğulları rivayet kılardılar ki, Abdullah ibn Amr ibnul As, radiyallahu anhu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki, رِضَ الرَّبِّ فِي رِضَ الْوَالِدِ وَسَخَطُ الرَّبِّ فِي سَخَطِ الْوَالِدِ Rabb-i A'la'nın razılığı, ota-ananın razılığıdır. Rabb-i A'la'nın gazabı, ota-ananın gazabıdır. Ota-ana gazap kısa Allah'ın, Allah gazap kıladır. Ota-ana razı bosa, Rabb-i A'la razı boladır. İmam Müslim Ebu Hureyre'den rivayet kıldır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den رَغِمَ أَنْفُهُ رَغِمَ أَنْفُهُ رَغِمَ أَنْفُهُ Yani bunu yerge işgalıptı dediler. Yani nihayette haroptu de tekrar kıldılar hükümette. Kıyla men, kime yetersiz ya Resulallah deyip soruştular. Sallallahu aleyhi ve sellem. قَالَ مَنْ أَدْرَكَ وَالِدَيْهِ عِنْدَ الْكِبَرْ اَوْ أَحَدَهُمَا سُمَّ لَمْ يَدْخُلِ الْجَنَّةِ Ota anasını karyen vaktide topşilik nasip bulttu da. Ya'ni ota-onasi qarigan vaqtida bu hayot bo'pti. Yo'inki bittalari, qoh otasi, qoh onasi.
keyin cennetga kirmay qoldi. Mana shu odam qoldi dedilar. Mana shu hadisda bayon qilinyaptiki, demak, Allohning ibodati ota-onaga yaxshilik qilmasdan turib maqbul emas ekanligi ishora bo'lyapti. Demak, insonning ibodati maqbul bo'lsa jannatga daxil bo'ladi. Agar ota-onasini qarigan vaqtida topsa, Allohga ibodat qilgan ibodati maqbul bo'lishligi ota-onasiga yaxshilik qilishlikka bog'liq ekanligi dalolat qilyapti. Chunki qarigan vaqtida topib turib, jannatga kirmay qolgan odam xor deyapti. Demak, har qanday qilayotgan amali ota-onaga yaxshilik qilishlikka bog'lanmas ekan, Alloh subhanahu va taolo uni jannatga daxil qilmaydi. Undan tashqari, yerda bir nuqtani bilishimiz kerakki, ota-ona devosda zohiriy marhamat markazidir. Ota-ona albatta farzandga yaxshilik qilganligi aniq ko'rinib turibdi. Va devosda yaxshilik qilganligi ham ko'rinib turibdi. Demak, bu ko'rib turgan yaxshilikka, yaxshilik qilayotgan odamni ko'rib turibdi. Bu ota-onasi edi. Shunga shukr qila olmasa, marhamat kelyapti Alloh subhanahu va taolodan. Lekin biz Alloh taoloni ko'rmayapmiz. Ko'rmay turgan zot tarafidan kelyotgan marhamatga shukr qila olmaydi. Marhamat qilib turgan ota-onani ko'rmay turib, ko'rib turgan soatida shukr qila olmasa, ko'rmay turgan zotga shukr qila olmaydi. Ota-ona farzandga xizmatkor bo'lgan go'daylik vaqtida farzand ota-onani hojasi bo'lgan kichkinalik vaqtida buyursa, kichkinalikda ishorat qilib tili chiqmagan vaqtda ota-ona itoat qilib hozirlaydi. Agar tobi yo'q bo'lsa, buyruq qilishligidan tashqari ishorasiga har qanday mashaqqatni olib keladi. Demak, go'daylik vaqtida inson ota-onasining hojasi bo'lib yashaydi. Xolasam ustiga minadi. Hoja qanday yashagan bo'lsa, balki hojamga xodim bir malolat bilan qaragan bo'lsa ham, ammo bu bola bo'lgan sayyid bo'lib hoja bo'lib turgan g'adaylik vaqtida muhabbat bilan qaraydi ota-ona. Xizmatkor bo'lib turganda. G'adaylik vaqtida ota-ona nihoyat darajada farzandga muruvvat degan. Ota-ona go'yonki mubolag'a ozgina mubolag'a bilan aytsak, ruxsat bilan uxlashgan bo'ladi, so'rab. Ota-ona boladan ruxsat bilan uxlagan deb aytsak xato qilmagan bo'ladi. Rohatlanishlik ham ruxsat bilan bo'lgan. Go'daylik vaqtida hamma qiyinchiliklarni ota-ona ko'taradi. Demak, bular hammasi birodarlar, bu qarz. Endi qarigan vaqtda ham ota-ona bolalik vaqtidagi bizning injiqligimizga o'xshagan ba'zi injiqliklar qilishligi mumkin. Mana bu narsani bizni shavq-zavq bilan bizning injiqligimizni ko'targanga o'xshagan biz ham ba'zi vaqtdagi bu qilgan injiqliklarimizni ba'zisiga duchor bo'lib qolsak ota-onadan ko'tarmoqligimiz kerak. Yana takror aytamiz, Allohga osiy bo'ladigan ishlarga buyurgan vaqtda biz hech kimga itoat qilmaymiz. Bir buyruq borki, kim tarafidan bo'lsa ham Allohga osiy bo'linadi bunda. Bunda itoat qilinmaydi. Ota-ona o'zining farzandini hammadan ortiq ko'radi. Albatta, Allohning muhabbatidan mu'min kishining qalbida farzandning muhabbati ortiq bo'lmaydi. Rasulining muhabbatidan farzandning muhabbati mu'min kishining qalbida ortiq muhabbati, masalan, Muhammad alayhisalomning muhabbatidan ortib ketmasligi kerak. Lekin boshqalardan hammasidan
farzandni ortiq ko'radi. Shunday bo'lgandan keyin biz ham ota-onani boshqa hammadan ortiq ko'rmoqligimiz kerak. Undan tashqari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir kishi keldi, "Ya Rasululloh, man ahaqqun nasi bi husni sahabati?" Qala ummuka, summa man? Qala ummuka, summa man? Qala ummuka, qala summa man? Qala summa abuka. Meni eng yaxshi suhbatimga haqli bo'lgan kim? Ya Rasululloh deb bir kishi kelib so'radilar. Shunda oniz dedilar. Yana so'radilar, undan keyingisi oniz dedilar. Undan keyingisi oniz dedilar. Undan keyingisi deganlarda dadiz dedilar. Uch marta onaning otadan haqqi ko'pligiga ishora qildi. Mana bu narsa bilan hammamiz o'zimizning bir xatoimizni shu hozirgi asrda shu muammoki, demak biz hozirgi fikr bilan ota-onamizni farzandimizdan va oilalarimizdan ortiq ko'rmoqligimiz kerak. Birodarlarimizdan ham ortiq ko'rmoqligimiz kerak. Hozirgi vaqtda shunday hamma ko'p aksar oilalarda balki nihoyatda ozlarimiz hisobidan ota-onani o'zini oilasidan, farzandidan, birodaridan past ko'radi. Söz bilan bu hamma ota-onasini ortiq ko'rishligi kifoya qilmaydi, birodarlar. Amaliy suratda tekshirsangiz, hamma o'zini oilasini, farzandini va birodarlarini ota-onasidan ortiq ko'radi. Ota-ona bizni hech kimdan ortiq ko'rmagan. Ya'ni hammadan ortiq ko'rgan demoqchiman. Hammadan ortiq ko'rar ekan, biz ham ota-onani hammadan ortiq ko'rmoqimiz kerak. Musulmon odam ar-rijalu qawwamun ala nisa. Ayollarni boshqaruvchi sayyida. Ayollar qawwamun ala nisa, ya'ni qayyim ularni nazorat qilib, ularni ustidan tekshirib turuvchi qilib oilada er kishini shunday qilib yaratdi. Demak, musulmon odam o'zining ota-onasiga sayyid bo'lmasligi kerak. Ota-onasini o'ziga sayyid qilishligi kerak. Go'daylik vaqtidagi sayyidligi kifoya qiladi. Inson hozirgi vaqtda ota-onani rozi qilishlik, birodarlar, bir tarafdan oson. Chunki o'z narsalar bilan ham hamma narsadan yaxshi ko'rishligini e'lon qilishligi bilan rozi qilishlik mumkin. Ya'ni hamma narsadan ortiq ko'raman degan tili bilan, shirin tili bilan ozgina narsa muruvvat qilib ham rozi qilishligi mumkin. Yemoq, ichmoq bu narsalarni ozroq muruvvat qilishlik bilan ham, g'azablangan vaqtlarda xomush bo'lib, muloyimlik qilishliklar bilan ota-onani rozi qilishlik mumkin. Bir kishi hatto Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldlariga kelib, jihodga izin so'radilar. Qala ahayyul validata ota-onang tirikmi dedi. Qala na'am. Qala fatihina jahi fajahi. Ota-onang haqqida mehnat qilgin dedi. Turash shu haqqda rozi qilishli yo'lda kurashgin dedi. Sihoftana hammasida keltirilgan Muvattoy ibn Molikdan boshqasidan. Bir kishi keldilarki, ja'a rajulun faqala ji'tu ubayyuka 'ala al-hijrati wa taraktu abawayya yabkiyani. Qala farji' ilayhima fa adhhikhuma kama abkaytahuma. Men hijratga bay'at qilishlik uchun keldim. Ota-onam uni yig'lagan holatda qolishdilar. Deganlarda, ota-onangni oldiga borib, kuldirgin, xuddi yig'latganingdek degan ekanlar. Jahima. Bu shaytonlarga, "Ya Rasululloh, aradtu an aghzuwa va qad ji'tu astashiruka. G'azab qilmoqchiman, maslahat uchun keldim." dedim dedilar. Hallaka min ummin oning bormi dedilar. Qala na'am. Qala ilzamha fa innal jannata 'inda rijliha. Imom Nasoiy rivoyatlari. Shu o'zlarining hadis to'plamlarida keltirganlar. Ha, onam bor dedim. Oningni mahkam ushlagin. Jannat oyog'ini ostida dedilar. Asmo binti Abu Bakr Abu Bakr radhiyallohu anhu ning qizlari Asmo rivoyat qiladilarki,
Qadimat alayya ummi wa hiya musrikatun. Fastaftaytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Qultu qadimat alayya ummi wa hiya musrikatun wa hiya raghibatun. Afa asilu ummi? Qala na'am, sili ummati. Asma Abu Bakr radhiyallahu anhuning qizlari aytadilarki, onam müşrik bo'lgan davrida meni oldimga keldi. Ya'ni Asma onalardan ilgari musulmon bo'lganlar. Nabi sallallohu alayhi va sallamdan fatvo so'radim. Men aytdimki, onam keldi, menga ko'rgisi kelib ketdi. Men muruvvat qilaymi yo'mi? Ammo mushrika deb aytdim, shunday aytdilarki, muruvvat qiling dedilar. Dunyoviy muruvvat qilishlik albatta dinsiz hammaga ham muruvvat qilsa bo'laveradi. Ba'zi qarindoshlarga muruvvat qilinadi, boshqalarga ham muruvvat qilinishligi islomga moyil qilishlik uchun. Bir kishi aytdilarki, ya Rasululloh, hal baqiya min birri abawayya shay'un aburruhuma bihi ba'da mawtihima. O'tib ketgandan keyin bu gaplarni ko'proq achinib afsus bilan eshitadi ota-onalar o'tib ketgan kishilar. Ota-onamga men o'tib ketganlardan keyin ham yaxshilik qilishligim mumkinmi? Qanday yaxshilik qilaman? Shu yaxshilik qilishlik imkoniyati menda qoldimi deb so'raganlarda, na'am, as-salatu alayhima va al-istighfaru lahuma. Duo qilasiz va haqlariga istig'for aytib gunohlarini kechirgin deb duo qilasiz. Va imtazu ahdihima min ba'dihima. Ahdlarini o'taysiz dedilar. Ba'zi ota-onalar, birodarlar farzandlarga vasiyat qilib ketgan. Ko'p vasiyat deganda biror bir molni muruvvat qilishlikni vasiyat qilib ketgan bo'lsa, bajarganman deb yuramiz. Lekin ko'plar ilm o'qing, shariatga muvofiq yuring deb ham vasiyat qilib ketgan bo'ladi ko'plari. Mana bu ahdlarini o'tashlik bu ota-onaga o'tib ketgandan keyingi yaxshiligidir. Faqat vasiyat deganda dunyoni hammasini iqtisod deb tushunmaslik kerak. Hali aytib o'tganimizdek, darsimizda avvalida bu biz iqtisod ilohiga cho'qintirgan falsafada ulg'ayganmiz. Hamma narsani iqtisodga qarab gapirgan. Hatto odamlar shu darajada namoz o'qisalar ham shu iqtisodiy ishlarim bilan jannatdan kirib ketaveraman deydigan darajada tushuncha paydo bo'lib ketgan. Jon taslim qilgani Azroil alayhissalom kelganda ham men moli davlatim bilan qutulib qolaman deydigan darajada tushunib ketgan ko'p odam. Shuning uchun vasiyatning faqat iqtisodga cheklanib qolishligi ham noto'g'ri falsafaning noto'g'ri dunyoqarash natijasidan kelib chiqqan. Birovga yaxshilik qildim deydi. Nima yaxshilik qildingiz desa, bir dunyoviy muruvvat berdim deydi. Ammo biror bir kechasi kunduzi ta'lim berayotgan odamni yaxshilik qilmayotgan odam deb tushunaveradi. Nima uchun? U iqtisodiy yaxshilikni yaxshilik deb biladi. Biroq Xudoyo shu hammalarini gunohlarini kechirgin deb duo qilib ketasiz, duo qilayotgan kishini yaxshilik qilyapti deb tushunmaydi. O'tiraveradi bu deb nima qilmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga bir kishi keldi. U kishi hammani sadaqot qilayotganligi, jihod qilayotganligi shularni ko'rdilarda afsus nadomat yeb kechqurun bedor bo'lib, Xudoyo menga kim bir zulm qilgan bo'lsa, shularni hammasidan roziman, gunohlarimni kechirgin deb duo qildilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldilariga ertalabki namozdan keyin o'sha aytdilarki, aynal mutasaddiqul layla. Bugungi kechada sadaqot qilgan kim dedilar. Qayerda hozir dedilar. Hech kim, hamma hayron bo'lib turdi. Va falonchi turing dedilar. Sizni sadaqotingiz qabul bo'ldi dedilar. Bu haqiqatda birodarlar, bu har kimning qo'lidan keladigan narsa emas. Shuning uchun ham vasiyat deganda ham, sadaqot deganda ham hamma narsani biz noto'g'ri dunyo qarashiki, iqtisodiy dunyo qarashni o'ziga cheklangan falsafada o'sganligi uchun hamma narsani iqtisodga bog'lab tushuniladi. Shuning uchun faqat iqtisod niddan boshqa narsani o'ylamaydigan avlod vujudga kelib qoldi. Muammo yo'q, iqtisodiy muammo. Boshqa muammo yo'q, birodarlar. Hamma yo'q fohisha, boshqa ishlar bu muammo emas. Bu o'lgandan keyingi marosimlarni qilib turib, shun bilan endi biz ota-onamizni vasiyatini bajar bo'ldik deb hayotda hech rozi qilmasdan mana bunday tuquz shunday odatlarni paydo qilishlik bizni islomda yo'q, birodarlar. Mana bu narsa bilan bir bo'shlikni to'ldirib qo'ydim deb o'ylashlik bu hammasi xato, birodarlar. Bizning dinimizni dushmanlari shunday qilishgan. Agar bir kishi qiyomatda
so'ralmaydi ki, nima uchun dadangga ish qilmagansan, nima uchun yetti qilmagansan, nima uchun qirq qilmagansan degan savol hech qachon bo'lmaydi. Xotirjam bo'ling, dunyodan xotirjam ketavering bu sohada. Ammo nima uchun besh vaqt namoz o'qimagansan degan savol birinchi bo'ladi. Namoz o'qigan odamdan ham savol birinchi namoz so'raladi. Azzalu ma yuhasabu bihi al-abdu as-salah. Fa in salahat salaha amru kulluhu. Va in fasadat fasada al-amru kulluhu. Birinchi bandaning hisob qilinadigan narsasi namozdir. Agar shu namoz savol javobidan hisobdan o'tib ketsa, boshqasi to'g'rilanib ketadi. Mana bu narsani siz dinni yuzaki narsalarga bog'lab tushunishlik kerak emas. Bu narsalar qayerdan kelib chiqdi? Noto'g'ri dunyo qarashdan kelib chiqdi. Bu islomiy dunyo qarashni bizga mukammal bilar ekanmiz, bunday narsalar haqida biz bahs qilmaymiz. Hatto savol javob ham qilmaymiz birodarlar. Bu narsalar bormi yo'qmi deb savol javob qilishlikka ham arzimaydi. Ahdini vafo qilishlik degan vaqtida ko'p kishilar, ota-onalar o'zingni silay rahmli ishdan chiqarmagin deydi. Olim ota-onalar ilmni mendan keyin egallagin, hayotimda egallamading deydi. Mana bu ahdlarni o'tamoqlik kerak. Shunday yana ota-onaga yaxshilik qilishlik silay rahm bilanki, faqat ota-onaga bog'liq bo'lgan birodarlari bilan aloqada bo'lishlik bilan ham o'taladi birodarlar. Birodarlarni hurmat qilishlik bilan. Lizil qurba qarindoshlarga silay rahm qilish haqida Alloh subhanahu va taolo yerda buzg'unchilik qilishlik bilan qarindosh bo'lib bo'lgan birodarlari bilan aloqada bo'lishlik bilan ham o'taladi birodarlar. Birodarlarni hurmat qilishlik bilan bizil qurba qarindoshlarga silay rahm qilish haqida Alloh subhanahu va taolo yerda buzg'unchilik qilishlik bilan qarindoshlar bilan aloqa qilishlikni barobar zikr qildi. فهل عسيتم ان تولیتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم yerda buzg'unchilik islomdan burilib yerda buzg'unchilik qilib va qarindoshlar bilan aloqalaringizni uzasizlarmi dedi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo buyurgan qarindoshlar bilan aloqada bo'lishlik yodimizdan chiqmasin. Chunki bu kalima yana biz dunyo qarashimiz to'g'rilangandan keyin bu gapni biz to'g'ri tushunaveramiz. Savol qilinmasinki, dinga qarshi bo'lib yurgan ba'zi qarindoshlarimiz bor degan savolni dunyo qarashi tuzuk bo'lgan odam bermaydi. Tushunaveradi bu narsani. Alloh subhanahu va taolo ba'zi narsalarga buyurgan, ba'zi narsalardan qaytargan. Silay rahim Allohning rizosiga yetishlik kalididir. Hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytlarki, Imom Buxoriy va Imom Muslim jami sahihlarda keltirganlar, Abu Dovud sunanlarda keltirganlar. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Jannatga kirmaydi qarindoshlaridan aloqani uzgan dedilar. Imom Tirmiziy va Imom Abu Dovud rivoyatlarida ma min zambin ajzara min an yu'ajjala li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yudakharu lahu fil akhirah min al-baghyi wa qati'ati ar-rahm. Dunyoda egasiga azobni tezda naqd qiladigan oxiratda ishdan tashqari, oxiratda azobdan tashqari dunyoni o'zida qaytib keladigan zulm qilishlikdan va aloqalarni uzishlikdan ko'ra shu gunoh yo'q. Gunoh agar birovga zulm qilsangiz, shu zulm qaytib keladi dunyoni o'zida, hali oxiratdan tashqari. Agar aloqani uzgan bo'lsangiz, silay rahmdan voz kechgan bo'lsangiz, dunyoda shu narsa qaytib keladi, hali oxiratdan tashqari. Odamlar og'zaki hikoya qilishib qo'yadi. Bir kishini bir o'g'li qopga solib bir baland bir toshga o'tkizib kelgan ekan deb hikoya qilishib qo'yadi. Shunda shu odamlar uni shu yerga o'tkizib tashlab kelgan vaqtda u ota kulibdi. Shunda boshqa bir ko'rgan odamlar hayron qolib, bu nimaga kulyapsan? Bu kim bo'ldi desa, bu o'g'lim.
bu seni xorlab yerga tashlab ketyapti, shunga kelyapsanmi desa, men ham dadamni xuddi sherga o'tkazib ketdim, shuni qaytganiga kelyapman degan ekan. Ya'ni dunyoda uqubatni mana bu agarki bu to'g'ri noto'g'riligidan biz ishimiz yo'q, lekin dunyoda uqubatni olib keladigan narsa. Dunyoda bu narsani oxiratga borishlikdan ilgari dunyoda ko'riladigan gunohlarning eng ko'riladigani ikkita. Bittasi zulm, ikkinchisi qarindoshlardan aloqani uzishlik. Sila xo'p, savol bo'ladiki, xayr. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana bu hadislari: "Inna a'mala bani adam ta'radu kulla khamisin laylatal jum'a, fala yuqbalu 'amalu qati'ir rahim." Bani odam, odam avlodini amallari har payshanba juma kechasi, ya'ni jumaga o'tar kechasi ko'ldalang qilinadi. Shunda silay rahim qilmagan qarindoshlardan aloqani uzgan odamning amali qabul qilinmaydi. Sila nima bilan bo'ladi? Marhamat, hiba, bir sovg'a salomlar bilan, hadiya, ziyorat, ko'rishlik bilan, salom berish kerak hech bo'lmasa deb bir salom berib qaytib kelishlik bilan. Qodir bo'lsa, sadaqot, zakot shunga o'xshagan narsalarni berishlik bilan, biror bir maktub yo'llab turishlik bilan va o'ziga muvofiq sharoitda qaysi bir sharoitga muhtoj bo'ladigan narsasini berishlik bilan, ilm o'rgatishlik bilan, ilmsiz bo'lsa, mana bu narsalar hammasi silay rahim. Silay rahim deb biz qaytargan narsani aytmaymiz birodarlar. Laysal wasilu bil mukafi, walakin al wasila man ila quti'at rahimuhu wa salaha. Biz hammamiz bordi keldi qilish degan narsani bordi keldi deb qo'yiladi o'zi, kelgan bo'lsa bordi bo'ladi. O'zi nomi ham shunga muvofiq ekan. Hech kimdan bir bordi bo'lmaydi, keldi bo'lsa bordi bo'ladi. Mana bu bordi keldi ki, masalan ma'noda bordi keldi bo'lgan narsa muruvvat qilgan odamga kirmaydi deyaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Imom Buxoriy, Imom Abu Dovud va Imom Tirmiziy rivoyat qilganlar. U qaytarib muomala qilgan odam, mana bizikiga bir keldi, men ham bir borib qo'yadigan odam, u Alloh buyurgan buyruqni qilgan odam emas. Balki bordi keldi, aka keldi qilmaganda bordi bo'lsa, keyin bu shu silay rahim qilgan odamdir, birodarlar. Shundan biz g'animatdan bilishimiz kerakki, bizga muruvvat qilmagan qarindoshdan ko'proq xursand bo'lishimiz kerak. Chunki muruvvat qilsak, shu bizga hozir silay rahim vujudga kelyapti deb. Iloji bo'lsa, biz shu o'zimizga muruvvat qilmagan va biz bilan aloqada bo'lmagan qarindoshlarga muruvvat qilishlik bilan alhamdulillah menga silay rahim nasib bo'lyapti deydi. Demak, inson ehsonni, o'zi muruvvatni Allohni hamma bir xalqiga qilishlikka bizga ma'mur bo'lganmiz. Hattoki biror bir hayvonni so'ymoqchi bo'lsak ham, so'yayotganimizda ham yaxshilik qilishlikki, tig'ni o'tkir qilib so'yishlikka ma'mur bo'lganmiz. Tig'ni ko'rsatmasdan yonidan borishlikka ma'mur bo'lganmiz. Shu yaxshilikni bir hayvonga ham qilishlikka ma'mur bo'lganimizdan keyin, daraxtlarga ham qilishlikka ma'mur bo'lganimizdan keyin, qarindoshlarga qilayotganlik bilan o'zi faxrlanmasligimiz ham kerak. Bu o'zi vazifamizda deb. Alloh buyurgan narsani qilyapmiz deb olishimiz kerak. Undan tashqari, as-sadaqatu 'alal miskin sadaqa. Va 'ala zir-rahim sintani sadaqa. Vasilatu rahim. Imom Nasoiy keltirganlar. Miskinga bo'lgan sadaqot bir sadaqot. Shuni qarindoshga qilinsa ikkita sadaqot va silay rahim bo'ladi degan ekanlar. Yetimlarga va miskinlarga yaxshilik qilishlik Qur'oni Karim buyurdi. Imom Buxoriy, Imom Tirmiziy va Abu Dovud bular hammalari rivoyat qilishlarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ana va kafilul yatini fil jannati hakaza va ashara bis sabbabati val usta va farraja baynahuma shay'an. Men va yetimga qarab yashagan kishining jannatda
shunday turaman deb ko'rsatkich barmoqlari bilan o'rta barmoqlarini ozgina ochib qo'ydilar. Ya'ni men bilan yetimga qaragan kishi jannatda yonma-yon turadi men bilan dedilar. Shuning uchun bu hadis bilan islom yetimxonalar qurishlikka hojat tushmadi. Chunki bu hadis bironta yer kurrasida islom hukm surib turgan davrda yetimxonaga muhtoj bo'lmay qoldi. Qayerda yetim bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yonlarida jannatda turay deb hamma o'zining qaramog'iga oldi. Yetimxonalarning qurilishligi bilan biz faxrlanmasligimiz kerak. Yetimxonalarni bo'lishligi jamiyatning buzilganligiga dalolat qiladi. Yetimxonalarning bir vaqtlarda yetimxonalar bo'lmagan deb malomat qilishlikka biz javob, ha, yetimxonalar bo'lmagan. Chunki yetimlarni tarbiyalashlikka bunaqa bir chekalarga olib borib qo'yadigan joyni qurilishlikka qoida tushmagan deb aytamiz. Axlatlarni yig'ishtiradigan hay'atlar bo'lmagan. Bir vaqtlarda mana hozir hay'atlar bor deganlarga, ha, axlatni yig'ishtiradigan yo foyda tushmagan. Axlat bo'lmaganda, axlat bo'lsa nega hay'at kerak bo'ladi? Bir vaqtlarda kasalxonalar bo'lmagan. Odamlarni shunday o'lib ketavergan deydi. Kasalxonaga muhtoj bo'ladigan son-sanoqsiz kasallar bo'lsa nega kasalxonaga muhtoj bo'lmadi? Shuning uchun bu narsalarning bo'lishligi biz faxrlanishligimizga sabab emas birodarlar, balki bundan biz xijolat bo'ladigan narsa. Bo'lmasa, faxrlansa bo'ladimi hozirki, mana hozir tirik yetim bo'lgan ota-onalarning tarbiyalanadigan joylarni qurib qo'ydik deb faxrlansa bo'ladimi? Bu narsa bu xijolat bo'ladi bu narsada. Chunki ota-onani hech kim bir alohida olib borib qo'yadigan joyni qurishlik bilan faxrlan bo'lmaydi birodarlar. Bu jamiyatning sekin buzilib boryotganligiga dalolat qiladi. Insonning dunyo qarash pastlab ketsa, hatto bu so'z aytilganda yerga kirib ketishligi kerak bo'ladigan narsa bilan faxrlanadigan maxluqqa aylanib qoladi. Shuning uchun darsimiz avvalini dunyo qarashni to'g'rilashimiz kerak edi. Chunki axlatlarni yig'ishtirishga iymon 60tadan ko'ra ko'proq bo'lak yo 70tadan ko'ra ko'proq bo'lak, eng asosiy iymon daraxtining asosiysi la ilaha illalloh bo'lsa, eng kichkina shoxchasi inatatul aza an tariqil muslimin. Musulmonlarning yo'lidan ozor beradigan narsani olib tashlashdir. Mana shu hadis sharif bilan axlatlarni yig'ishtiradigan hay'atlarga muhtoj bo'lmagan islom. من قبض يتيما من بين المسلمين الى طعامه وشرابه ادخله الله الجنه البتة الا ان يكون قد عمل ذنبا لا يغفر. Musulmonlar o'rtasidan bir yetimni qo'lidan ishlab o'zi yetgan ovqatga yo o'zi ichayotgan bir suyuqlikka taklif qilib olib kelsa, Alloh subhanahu va taolo jannatga albatta kirgizadi seni. Modoniki kechirilmaydigan gunohni qilmagan bo'lsa, ya'ni shirk amali bo'lmagan bo'lsa. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadiki, ma qa'ada yatimun ma'a qawmin ala qas'atihim fayaqrubu qas'atahum ash-shayton. Yetim bir odamlarning taomiga sherik bo'lib qolsa, ularning taomlariga shayton yaqin kelmaydi dedilar. Yetim ishtirok etib turgan ovqatga shayton kelmaydi dedilar. Bir kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qalbining qoraligidan, meni qalbim tosh bir yig'i kelmaydi menga bir erimaydigan bir qalbim qattiq deb shikoyat qildi. Shunda aytlarki, insah ra'sal yatimi va at'imil miskin. Yetimni boshini silagin va miskin odamni yedirgin dedi. Yetimni boshini silash, miskinga bir taom yediring. Hayotingizda bir hech kim muhtoj bo'lib turgan odamni oldida taom tayyorlab borib bir yediring, qalbingizdan eriydi, ko'zingizdan yosh oqadi. Siz odatda uni hech o'ylamasdan yetgan ovqatingizni, u yetgan vaqtidagi lazzatlanib, xursandlik quvonchini ko'rib, shu oddiy ovqatimga quvonyapti deb qalbingizdan ko'zingiz namlanadi. Va o'zingizdagi ne'matlarni juda ko'p ko'rasiz. Nihoyatda ne'matlar juda ko'payib ketganligini ko'rasiz. Agar miskinni ko'rmasangiz, hech narsa yetmayapti deb yashab yuraverasiz. Qalbingiz tosh bo'lib, qorayib boraveradi. Hozirgi jamiyatni buzilayotganligi shuki, mana bu miskin yetim bilan birovni ishi yo'q birodarlar. Qarindosh qo'shniga muruvvat qilish, yon qo'shniga va yondagi birodarga muruvvat qilish.
الجار ذي القربة bu Qur'on-i Karimda val jari zil qurba keladi. Qarindosh qo'shni kim? Nasabda yaqin bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin, uyda yaqin bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin. Yaqinda zil qurba. Val jari junub bu uzoq, ya'ni uyda uzoq bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin, yoki nasabda uzoq bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin. Va sohibi bil janb, ya'ni yonidagi birodar deydi, bir ham kasaba bo'lgan birodarga muruvvat qilishlikka, yo madrasada bir o'qigan, yo ham hujra, mana bu bularga muruvvat qilishlikka shariat buyurdi. Kofir qo'shnining qo'shnilik haqqi bor. Musulmon qo'shnining qo'shnilik va islom haqqi bor, birodarlar. U musulmon u, islom bir-birimizga haqlarni lozim qilgan. U musulmon, kofir qo'shnining qo'shnilik haqqi bor, musulmon qo'shnining qo'shnilik va islom haqqi bor. Endi qarindosh qo'shni bo'lsa, qo'shnilik haqqi bor va yaqinlik qarindoshlik haqqi bor va islom haqqi bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilarki, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga savol qilib aytdiki, "Falonchi nihoyatda namozni ko'p o'qiydi, sadaqotni ko'p beradi, falonchi xon" dedi. "Ro'zani ko'p tutadi, lekin qo'shnilarga azob beradi." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shuni haqida savol qilinganlarda jahannamda dedilar. Shunda yana bir boshqa falonchi xon ro'za, nafl ro'zalarni kam tutadi, namozi nafl namozlarni kam o'qiydi. Lekin o'zining tilgan pishlog'idan muruvvat qilib turadi qo'shnilarga. Tili bilan qo'shnilarga azob bermaydi deganlarda hiyatil janna, jannatda dedilar. Fuzolat ibn Ubayddan rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Salasatun minal fawaqir. Imamun in ahsanta lam yashkur va in asa'ta lam yaghfir." وجار سوء إن رأى خيرا دفنه وإن رأى شرا أذاعه وامرأة إن حضرت آذتك إن حضرت آذتك وإن غبت عنها خانتك إيش نرسى اشتد ضلابة الدنيا رهبرك يخشلك كلسين يخشلك إني بالميل يمالك كلسين كتر ميل بيامبر ضلاب Yomon qo'shniki yaxshilik yaxshiligingni ko'rsa bekitadi. Yomonligingni e'lon qiladi. Mana bu ham bir balo. Uchinchi balo ayol. Agar bor bo'lsang, azor beradi. G'oyib bo'lsang, yo'q bo'lsang xiyonat qiladi. Bu ham bir balo. Alloh subhanahu va taolodan bu panoh istashdan boshqa chora yo'q. Bu rahbar bo'lib turgandan keyin hech iloj yo'q. Shayfali bir hikoyani keltiradilarki, podshoh bir tuzalmas kasalga giriftor bo'lib, shu tuzalmas kasalni davolanish uchun tabiblarga buyruq qilgandan keyin tabiblar mana bu sifatdagi shu ko'rinishdagi shunchalik yoshdagi bolaning shu yuragi dori bo'ladi. Shundan boshqa chora yo'q degandan keyin tabiblar odamlarga buyruq qildi podshoh, shu bolani shu sifatdagi shu yoshdagi bolani topib keldi. Bu bola endi yuragini olishlik uchun buni o'ldirish kerak. Shunda ulamolarni chaqirdi. Nima qilamiz desa, podshohni salomat qolishlik uchun bitta fuqarodan bittasini o'ldirsa mumkin dedi. Fatvoni oldi. Qozi hukm qildi bolani o'ldirishlikka. Jallod hozir bo'ldi. Ota-onalari dodfaryod deb kelgan ota-onalariga ko'p molni dunyo beruvdi, kambag'al bo'lganligi uchun rozi bo'lib qolsa qoldi. Shunda jallod uni qatl qilishlikdan hozir bo'lib turganda osmonga qarab bir kuldi. Podshoh savol qildiki, "Bu shuni bu kuladigan vaqtmi? Nima kulyapsan?" dedi. Aytdiki, farzandning nozi ota-onaga bo'ladi. Hech kim birovning nozini ko'tarmaydi, lekin farzandning nozini ota-ona ko'taradi. Mana ota-onam
meni hayotimdan ko'ra moli dunyo ularga afzal bo'lib turibdi. Adolatni podshohdan talab qilmadi. Podshoh o'zini hayotini meni o'limimda ko'rib meni o'ldirishga rozi bo'lib turibdi. Adolat shu dedi. Endi qozidan ulamo haqiqat ulamolarda bo'ladi. Ulamolar esa meni o'ldirishlikka fatvo berib turibdi. Ulamolarda haqiqat qolmasa, podshohda adolat qolmasa, ota-ona farzandi nozini ko'tarmasa, Allohdan boshqa panoh beruvchi menga zot qolmadi, shunga qarab kulyapsan, Allohga yolvaryapsan dedi. Haqiqatda ham bu bir baloki yaxshilik qilsiz bilmasa, yomonlik qilsiz kechirmasa, qo'shnim yoningizda bo'lsa, bir tepaga uchib chiqib ketishni iloji emas, yoningizda turib yaxshiligingizni bekitsa, yomonligingizni oshkor qilib tursa. Inson xatodan xoli emas. Qilgan xatoingizni o'zingiz bilmasangiz, mahallada eshittiruvchi qo'shniga borib tursin. Ana endi ayol bu bozorga borib payshanba kuni almashtirib keladigan narsa masalan bir necha farzandlaringiz bo'lsa, borizda ozor, yo'g'ingizda xiyonat bo'lsa, bu Allohdan boshqa panohga qolmaydi bunday odamlar. Shuning uchun ham insonga shuncha balo kelib qolsa, inson nihoyatda mutafakkir hayotni tushunib paylashib bo'lib ketadi. Suqrotdan ko'rishgan ekan. Suqrotning bir o'quv falsafada o'rgangan o'quvchisi nihoyatda ko'p narsani bilib, undan keyin uylanishdan ilgari shuni so'rasa, shunda hayotning mana bunday musibatlari, "Sen giribtor bo'lib qolsam, shub ilmim yo'qolib ketarmi?" desa, "Agar seni yaxshi bo'lsa, baxtiyorlikli bo'lasan, agar yomon bo'lsa, qaylasib bo'lib ketasan" degan. Ya'ni bundan murod ozor berishning natijasida hayotni tushunmagan bir shaylarni sen tushunib ketib qolasan deydi. Mana bu uchov birodarlar balo bu Allohdan boshqa narsadan Allohdan boshqa panohgoh qolmaydi odamda. Jibril alayhissalom dedilar, menga doim vasiyat qildilar qo'shni haqida hatto zonantu annahu sayvarisuhu. Kelajakda meros qoram bo'lib qolsa kerak qo'shni deb o'yladim degan ekanlar. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam iymoni yo'q deb e'lon qildilar. Vallohi la yu'minu, vallohi la yu'minu, vallohi la yu'minu. Uch marta iymoni bo'lmaydi dedilar. Qila man ya Rasululloh kim dedilar. Qala allazi la ya'manu jaruhu bawa'ihi. Qo'shnisi buni balolaridan, buni azoblardan salomat bo'lmagan odam dedilar. Mana bu narsa bilan birodarlar bizim mahallalarda alohida mahallalarda urushgan odamlarni yarashtirib qo'yadigan hay'atlar bo'lmagan bu hadis bilan. Odamlar muhtoj emasgan. Ayollarga alohida hay'at, erkaklarga alohida hay'at, bir janglarda yarashtirib yuradigan qudalarga alohida hay'at bunaqa narsa bo'lmagan. Chunki qo'shnisi azoridan salomat bo'lmasa iymoni bo'lmaydi degan hadis o'zi to'g'rilab qo'ygan odamlar. Anas radiyallahu anhu dan rivoyat qilinadi ki, "Ma amana din man bata shab'ana va jaruhu ja'i'un ila janbihi va huwa ya'lam." Menga iymon keltirmadi dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qorni to'q yotsa-yu, qo'shnisi och bo'lsa yonida. Yon qo'shnisi och bo'lsa. Shuni bilib tursa ochligini. Va ibn sabil musofirlarga yaxshilik qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Ihson kalimasida to'xtalib o'tyapti. وما ملكت ايمانكم قل اصبي كشلرغا رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتر كم من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه شندا كم الله كقيامت كنك ايمان كرتر جنبسن مهمان نهرمك كسن دل شنو مكافاته Ya'ni falyukrim baytahu ja'izatahu izini mukofoti bilan hurmat qilsin dedilar. Mukofoti nima? Ya Rasululloh deganlarda yawmuhu va laylatuhu. Shu bir kecha bir kunduz ichida hurmat qilsin dedilar. Kelgan mehmonni ziyofat 3 kun bo'ladi. 3 kundan oshgani sadaqotdir. Ya'ni ziyofat sadaqot emas, bu haqqimiz buni o'tashlik ya'ni. Albatta ajrlanamiz, lekin o'zimizni haqqimizni o'tayapti. Bu sadaqot 3 kundan keyingisidir. Qul ostidagi kishilarga yaxshilik qilish haqida shu hadis o'zi bizga kifoya qiladi.
Bir kişi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzlarına geldi deyip aydılar Abdullah ibn Umar radıyallahu anh'u. Fakala ya Resulallah kem a'fu anil hadim. Bu kul atsın diye hizmetkardı mehkümette keçirişim kereyi dediler. Fasamata kavmuş buldular. Sümme kala ya Resulallah kem a'fu anil hadim. Hadimden mehkümette bir kimde a'fu kılışım kereyi. Diyenler de kavmuş bu geldikleri vahiy geldi. Şunda ikinci suallerden kegen ettiler ki u'fu anhu kulle yevmin sab'ine marra. Her günü 70 mette keçiresen dediler. Kul atsı diyelerle yakşilik kılgen adam kim? Özünün kul atsı da hizmet kılgen adamını 70 mette bir keçe kündüzde keçirse. اِذَا سَمِعَ لِأَحَدِكُمْ خَادِمُهُ طَعَامَهُ ثُمَّ جَاءَهُ بِهِ وَقَدْ وَلِيَ حَرَّهُ وَدُخَانَهُ فَلْيُقْعِدُهُ مَعَهُ فَلْيَأْكُلْ فَإِنْ كَانَ الطَّعَامُ مَشْهُوهًا فَلْيَضَعْ مِنْهُ فِي يَدِهِ أَكْلَةً أَوْ أَكْلَتَيْنِ Aytlar ki sizlerin bittelerilerine kadimleri taam kıldırken bulsa, onu alıp gelken bulsa, bunu ısırığı tütününü aldı da içtiken, onu birge otkizip yesin. Eğer avukat nihayette az bulsa, bir, yani bir lukma, iki lukma kuluna verip koysun diye. Ebu Hureyre radıyallahu anhuna, bu kişiye vallahu alem, bu kişi basalar ki ya Ebu Zer ve Gıfari, sahabelerden bitteleri kullez, hadimleri bilen bir hıl kıyım ogen halette gördüler. Şimdi sahabelerini bitteleri sual kıldılar ki, bu sebep ne dediler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi hadimi bulsa, yegen avukatıdan yedirsin, kiyen libasıdan kiydirsin dediler. Çünkü amel kılıp bir hıl libas kıyım aldı dediler. Braderler kadın bulsa, özü rehberle bir hıl kıyımsa, bir hıl yese, kadın buluştuğunda ne makarlıydı sizlerdir. Şunun için İslam'da kadınlar hiç karlıyını sezmeyen. Lakin kadınlarını karlıyını körgen başka milletlerden körgenden kegin, İslam'da şuna kadar kadınlar bugendik, onlarının kar kadınlarını İslam'da yapıştırırken. Eğer İslam'da muvaffak hayat keçirmezsen bir adam İslam'da zıt bugen hayat geçirse, o İslam'da ayrılmaz. Şu Müslüman'da ayrılıp olup kalırlardır. Allah subhanahu wa ta'ala mana bu ayetini ahirde اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَحُورًا Allah yaxshi ko'rmaydi mutakabbir o'zi bilan kerilgan odamni degan kalima bilan shu oyatni tugatadi. Bu oyat shunga ishora qiladiki, kimda kim ota-onasiga yaxshilik qilmasdan hayot kechirsa, qarindoshlariga silai rahim qilmasa va yetim miskinlarni yedirmasa va shun bilan birga yon qo'shni yo qarindosh qo'shni yo uzoq qo'shnilarga muruvvat qilib yaxshilik qilmasa, musofirlarni qadrlamasa, qo'l ostidagi xodimlarni qadrlamasa, bu odam mutakabbir, o'zi kerilgan odam, Alloh yaxshi ko'rmaydigan odamlar jumlasidan bo'ladi. Mana bu narsani bilib olishimiz kerak. Lekin takror aytamiz, bu so'zlar umum odamlarga ta'sir qilmaydi, chunki ularning dunyo qarashlari boshqa dunyo qarash bilan o'tgan. Ular dunyo qarashlari hatto ishlagan kishilaydi, ishlamagan kishilamaydi deb ota-onalarga ham shu so'zni aytaveradi. Mana siz ishlaganingizda bunaqa xoromasiz deb shu so'zni aytaveradi. Chunki shu falsafa bilan ulg'aygan. Shuning uchun boshqa ajnabiy millatlarning ota-onalariga qarasa, ota-onalarni mabodo bir xorodamga o'xshatmoqchi bo'lsangiz, ajnabiy millatlarning ota-onasiga o'xshatavering. Xor olib tashlab ketadi. Nima uchun? Mana bunday dunyo qarash shunday bo'lganligi uchun albatta natija shunday bo'lib chiqadi. Chunki ajdod maymun bo'ladigan bo'lsa, maymunlar o'zlarining ota-onalarini tashlab ketadi. Shunday bo'lgandan keyin bu boshqalar ham shunday tashlab ketmoqlari kerak. Hayvonlar hech qaysi bolalari ota-onalarini bilmaydi. Chunki yana takror aytamiz, dunyo qarash islomiy bo'lmasa, bu so'zlar manfaat bermaydi, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo ihsonga buyurdi. Ihson Allohni ko'rib turgandek ibodat qilish, ibodat hayot maydonining hammasini o'z ichiga oladi. Hatto uxlash ham
Allohni ko'rib turgandek uxlash. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday uxlaganlar va bu uyqu bilan quvvat hosil qilishlik jasadimning haqqi, jasadimning haqqini o'tamoqligim kerak. Quvvat hosil qilgandan keyin islomga xizmat qilish, nashot bilan qilay degan niyatda uyqu ham ibodatdir birodarlar. Shundan o'zimizga xulosa chiqaramiz. Mana bu muhsin odam shunday niyat bilan, ibodat bilan hayotining hamma qismini egallagan, ehson bilan amal qilib ibodat qilgan kishini Alloh taolo yaxshi ko'rishligini Qur'oni Karimning bir necha o'rinlarida yod qildi birodarlar. Aleyke ya Rasulallah deb salavat aytishlikda, ya'ni ya Rasulallah kalimasini so'ragan bo'lsalar kerak, salavat aytishlik maqsadida sallallohu alayka ya Rasulallah desa albatta bo'ladi. Assalomu alayka ya Rasulallah. Ana salom berish, salavat aytishlikni qayerda bo'lsanglar aytinglar, men javob beraman dedilar. Shunda ashoblardan bittalari ya Rasulallah siz chirib ketsangiz qanday javob berasiz? Deb savol qildilar. Shunchalik jur'at bilan savol qilishdilar. Aytdilarki, Alloh taolo meni ruhimni jasadim avvalo payg'ambarlar jasadini yer yemaydi dedilar. Va meni ruhimni jasadimga Alloh taolo kirgizib turadi va javob beraman dedilar. Yer kurrasi hamma odamga ham Alloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni javob berib qo'yishlikka qodirdir. Allohning qudratiga biz yana takror aytamiz, bunday fikrlar aytilganda odamni qalbiga kelayotgan shubhalar u haliga aytgan dunyo qarashini, moddiy dunyo qarash natijasidir. Yana bir kishi haj mavsumida vafot qilgan kishilar haqida so'rabdi. Albatta muborak safar, farz safari, labbayka aytib ihrom bilan jon taslim qilgan kishilar mahsharda labbayk aytib turadi deyishganlar. Bir makonda o'lishlikni, vafot qilishlikning fazilati yo'q, magar Madinada vafot qilishlikning fazilati bor. Ashablar Allohumma amitni fi baladi nabiyika, payg'ambaringning shaharida bizlarni jonimizni oting deb duo qilishardilar. Madinada vafot qilishlikning fazilati bor birodarlar. Shu hadislar bo'ldi haqiqatan. Haj mavsumida o'lgan kishi, vafot qilgan kishi qiyomat kuni ehrom bilan labbayk aytib turadi degan hadislar bor. Tahiyyatul masjid haqida biz shuni aytamizki, kun chiqishida turgan vaqtda, kun chiqayotganda, kun botayotgan vaqtlarda bu vaqtlarda namoz o'qishlik makruh deyishgan ulamolar. Shuning uchun ba'zida tahiyyatul masjid ham shuni jumlasidan deyishgan. Ba'zi kishilar tahiyyatul masjidni o'qilaveradi, magar ertalabki namozni sunnati bilan farzining o'rtasida tahiyyatul masjid o'qilmaydi. Subh bo'lishligi bilan sunnatul fajr, ikki rakat sunnatul fajrdan boshqa narsa bo'lmaydi. Alloh alam, shunaqa vaqt soatlarda tahiyyatul masjid bo'lsa ham o'qimay turganligi ma'qul bo'lsa kerak. Chunki azon aytilishligi bilan ikki rakat namoz o'qib olinsa kifoya qilib qoladi. Shuning uchun ham azon aytayotgan vaqtda bir kishi kelib qolsa o'tirmay turganligini siri ham shu. Ba'zi odamlar nimaga o'tirmay turibdi, bo'lsa o'tirsang-chi deb qo'lishlari, tahiyyatul masjid o'qigan bo'lsa o'tiraveradi. Tahiyyatul masjid o'qimagan bo'lsa, shu yerda tika turib turadiki, shu yerda namoz o'qib olishligi. O'tirgandan keyin sokit bo'lib qoladi birodar. Tahiyyatul masjid o'tirmasdan o'qilinadigan ikki rakat namoz. Endi bir kishi tafsirdan so'rabdilar, ozgina bir unga vaqt ketadi birodarlar. Bu darsda jiddiy ixlosmand kishilar boru, hozirgi sayyoralar, sayyora ko'pi, sayyorani moddasi yo'qligi uchun kelisha olmayotlar, bir duo qilib qo'yinglar deb Alloh taolo ularni qodir qilsin darsga kelishligiga. Yani. Xo'p. Boshqalar bir duo qilinglar. Alloh subhanahu va taolo
mana birinchi shu darsga kelganlar bor debdilar. Alloh taolo darsni bilib amal qilishligini hammamizga nasib qilgan qatorda ularga ham nasib qilsin. Yana bir bittalari dadamiz bemor debdilar. Alloh taolo ularga shifo bersin, ibodatga quvvatlik qilsin. Hali bir birodarimizdan bir duo qiling dedilar. Ko'pchilik o'zi talib ekanlar, bemor ekanlar, ko'p davolandimu shunaqa yaxshi bo'lolmayapman dedilar. Alloh taolo shifo qilsin, shifo bersin. Ve ilim talebide Allah Teala zavk şavk versin. Allah Subhanehu ve Teala hamdımızı, hem günahlarımızı mağfiret etsin, ibadetlerimizi Allah kabul etsin, şu dersimizi devam etsin, dersimizi işitip amel kılıçdaki hamdımızı Allah Teala.